Tunu keyin kechqurun unaqa zo'r ko'rsatmaydi baribir. Bundoq ko'rib sizni kimdir сразу tanib qolmaydi. Yana ko'rib Qani bo'sha turing. Ha, ko'rib turganinglar, mana shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Mana bizda mana shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Akamiz o'zlari telefon olyaptilar, lekin juda ham uyalyaptilar kameraga tushishdan. Bu yog'iga mana o'rtoqlari gaplashar ekanlar. Aka, keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qayerdan deydi? Nazarbek. Nazarbek, ha, variantga telefon qarab kelish. Boy chiqib ketishdi rostdan. Xullas, variantga telefon qarab kelishgan ekan. Nasiya savdoga telefon qarashyotgandi. Сразу naqdga bo'lib ketdi. 240 dollar qilib berdi. Ya'ni 2 million 950 ming so'm 11 128 talik фиолетовый, juda juda ideal holatda, hamma joyi родной, коробка, bonusga mana bitta чехол idan ham qo'shib berdi. Narxi ma'qulmi, aka? Ma'qul, aka. Ma'qul. Lekin o'rtog'ingiz chiqib ketib yomon ish qildi. Uyalchoqda ular. Bo'ldi, aka. Xarid uchun rahmat. Men pulni sanab olaman. Pulni sanab oling. Xo'p, 11 128 talik, ёмкость lari 77, idealidan qilib berdi. Прям ideal holatda.